Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugun biza Urganch G'ayu bozoridamiz. Sira xo'roz, tovuq narxi bo'ladi. Haftani bozor kuni. 2 noyabr, xudo xohlasa. Asa videomizni boshlaymiz. Ko'rib boraveramiz. Mollar bormi yerda? Nov порода. Chizmagan bu? 300, 300. Severasmi? 300 ming so'm bering. Ular erkak axir bundan. Xo'roz chizmagan. 80. 80. Qo'yib bersangiz bir yangilar. Chizim bu? 200 dan 200 ming so'm güzel. Xo'rozlar 270. Bandagilar 150, 140 berasang. Xo'rozga kim degan bandrasdanmi? 180. Mana Indushe 80 ming so'm. Qachonki bu? Qachonki? Qachonki dedi. Qachonki bu? Ekem 80 xo'roz. Qachonki? Qachon chiqqan? Qachon chiqqan dedi. Qachongi bultirgilar? Ha, biltirgi. Induk Nechadan bo'ldi bular? 200dan. 200dan. 200 ming so'm dedi. Barakalar ne? 180 ming so'mmi? 200 ming so'm dedi oqlar. Chizmagan bu? 70 minglar. 70 ming so'm dedi. Yo'q, yo'q. Ulan bu ekan. Necha so'm bo'ldi bu? 180 dan. 180 ming so'm ha? Berikilar hammi? Bandagilar. Kim degan bular? Egasi arandon. Bular ham 180 dan o'qiydi. Bular ham 180 dan dedi. Qarava 150 da tut. Necha so'm bo'ldi bular? 100 so'mmi? Necha so'm ekan bular? 120 ming. 120. Beriki ne? Ha? 150. 150 ming so'm dedi. Xo'rozlar puli ne? 300. 300 ming so'm dedi xo'rozlar. Bandagilar ne? 120. 120 ming. 220 bering. Necha so'm bo'ldi bular? 200 dan. Bahar 300. 200 ming so'm dedi. Bahor. Yaş beraber biz. Bo'ldi, plus minus zarar ko'rma. Men ham deyman, ketin olib, 80lik 90liklardan arxoni ustuna o'tiraversan. tovuqlarni Necha so'm bo'ldi tovuqlar? 100 ming so'm. Banda go'shtlar ham boydan, xudo xohlasa. Nechadan bo'ldi bular, usta? Kanat 30. Berikini Boş boş. 25. 25 hang. Bandagini Bu 28. necha so'm tovuq? Bu 21. 23 bu. Berikimi 23lik. Bu ne? 10 ton bak. Şu bakasını. Kaç mı? Ha. Necha nereden çıkardı birisi? Birisi. Kilo 800 çıktı. 3 kiloluk kabak. 3 kiloluk kabak. Yaxshi, bas, savdosini bersin.